Boshqalar aytadi menga bir diga bir raqam istasam bo'ladi. Osmonga parvoz qilotim men. Shu orzum to'g'risida menga hadafim baravarda bo'lgan yo'lda. Farlab kelgan nazar. Mening ismim Fariba, oshimni taxallus etaman. O'zbekiston milliy boshqaruvini Afg'oniston. Mening ismim Yurtaza Shimi. O'zbekiston milliy boshqaruvini Afg'oniston. Xotirki mardimimiz qabul qilmaydi bu narsani ke. Ki masalan qiz yo ayol nafar boshqalay desa. Maktabda qizlar meni zar ko'p qildilar. Muvaffaqiyat istadilar meni bilan birga. Tashkam ishki meni bilan birga muvaffaqiyat ko'p sharoit menda saxt bo'lgan edi. Mutar bilan urdilar. Batga keldiki mardom tosh bilan ursa. Sora bizlar bozam mayis bo'lmadi. Bizlar Oysta-oysta pushti parda ishlarimizni davom berdik. Loro hanno chiesto aiuto. Erano in pericolo di vita e quindi era normale aiutarle. Per xonama muvaffaq edi. Qahramon boshqaloni Italiyada ko'p hamkorliklar qildi. Mana aytib bir ona deymi bizlarga bergan. Hamshiramni meni yonimga bo'lgani o'zimga yakka enerji beradi. Chunki ular kesimga kelsa, tabar u. Esas norat bo'ladi, vaqti men familiyamda gaplarman ular bilan birga. Avvalgi gaplariki shuki, Fribo bizlar oradan tashqa chiqa olmaymiz. Kim maktabga nimaga bizlar borsak. Sonra men o'zimni berga his qilaman. Men bergaman, men maktabga ketaman. Men boraman, duchalqa savorlik qilaman. Ularning rayida men xabarman nima o'tadi. Bir orzu tayin qilaman o'zimga. Musobaqada Olimpik. Tilaymanki birlamcha maqomda olsam, sat jahonga ko'rsatsamki, ayol xotinlar qila oladi va bo'yat ularga tavajjuh bo'lsa. Non tutte possono diventare campionesse, ma io credo che qualcuna possa farcela. Ciclismo è uno sport dove conta tantissimo la forza di volontà, la voglia di fare fatica e la passione. Loro queste tre cose ce l'hanno. Otajonam, onam vaqtakli ko'rsa meni iftixor qilsalar, men o'zimda katta iftixor. Afg'onistonga men Fariba edim. Valiva, az vaqtki Italiya kelaman men o'zimga keldim, o'zim bilan zoir bo'lsam, Italiya xeyli menga tag'irot ketdi.